Hamaga salom, sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Mening ismim Shahzodbek. Bugun HTML mavzusiga oid 10-chi video darsligimizni boshlaymiz. Darslarimizni boshlashdan oldin esa kanalimizga yangilardan bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Ha, aytgancha o'zim bilan aloqaga chiqmoqchi bo'lsalaringiz, Telegram manzilimni video ostida qoldirganman. O'zingiz qiziqtirgan savollarni bemalol berishlaringiz mumkin. Bo'lmasam, siz tayyor bo'lsangiz, biz darsligimizni boshlaymiz. Mana do'stlar, bugun 10-chi darsimizga ham yetib keldik. Bugungi video darsligimizda sizlar bilan HTMLda ro'yxat tuzishni o'rganamiz. Bo'lmasam boshladik. HTMLda tartibsiz ro'yxat tuzish uchun UI tagidan foydalanamiz. Ya'ni, keling, UI mana bunday. Şu iki tagning ochiluvchi va yopiluvchi tagning ichidan esa ro'yxatimizni tuzamiz. Misol uchun li tagi bo'ladi bu. Keling, kofe. Bu tartibsiz ro'yxat deyiladi. Ya'ni tartibsiz ro'yxatda yulay qora nuqtalar bilan belgilanadi. Misol uchun keling qaymoq. İkincisi bölüşü mümkün. Keling choy. Törtincisi smetana. Yani. Smetana. HTML'de dostlar tartibli yani rakamlar bilan ro'yxat tuzmoqchi bo'lsangiz all tagidan foydalanasiz. Yani mana bunlar. All. Mana şu iki tagning içinden biz ro'yxatimiz tagini kiritamiz, ya'ni li tagini. Sol uchun keling Shahzod. Keling ikkinchisiga Aziz. Sol uchun uchinchisiga keling Bunyod. To'rtinchisiga esa mana Sanjar. HTML'da bu tartibli ro'yxatga hisobiga kiradi. Ya'ni biz tartibli ro'yxatni all tagi bilan belgilaymiz. Endi HTML'da do'stlar tavsifli ro'yxat ham bor. Ya'ni nomini belgilaysiz, tagidan tavsifini kiritib qo'yasiz. Ushbu ro'yxatni esa biz DL tagi bilan belgilaymiz. Ya'ni DL mana bunday. Nom kiritish uchun esa DT tagidan belgilaymiz. Misol uchun keling kofe. Mana bunday. Endi bunga tavsif yozishimiz uchun esa DD tagidan foydalanamiz. Ya'ni mana bu. Misol uchun qora kofe. Qora kofe. Keling DT nomi. Misol uchun qaymoq. Tavsif esa DD kırtamızda sol için gelin 75%'lik kaymak. Mala bunu. Bu esa dostlar HTML'ni tavsifli ro'yxatiga kiradi. Bana dostlar HTML'da ro'yxat tuzishni ko'rib chiqdik. Biz aytdik ki, yulay qora nuqtalarga javob bersa, ya'ni tartibsiz ro'yxatga javob bersa agar, all tagimiz esa tartibli, raqamli ro'yxatga javob beradi dedik. Endi keling, mana shu ro'yxatimizni turini almashtiramiz. Ya'ni qora nuqta emas, misol uchun aylana yoki rim raqam, boshqa belgilar bilan belgilaymiz. Buning uchun biz style beramiz. Style list ro'yxatimiz nomi style keyin esa type, ya'ni tipi. Mana bunda. Misol uchun circle beradigan bo'lsa agar, qora nuqtalarimiz aylana shakliga keladi, ya'ni mana bunda. Endi keling, misol uchun buni o'zgartiramiz. Aylana emas. Misol uchun decimalni bersak bo'ladi, ya'ni raqamlar bilan belgilar beradi. Yoki bo'lmasa buni ham o'zgartirish mumkin. Bu yerda do'stlar, juda ham belgilar anchagina ko'p. O'zingiz har bir belgilardan foydalanib
qaysi belgi nima vazifani bajaradi, o'rganib olishingiz kerak. Keling, lotin belgiladigan bo'lsak, mana buni A B C D, ya'ni harflar bilan belgilanadi. Endi keling, mana turini belgilashni ko'rib chiqdik. Endi esa type atributdan foydalanib, ushbu ro'yxatimizni ta'rifini o'zgartiramiz. Ya'ni misol uchun keling, type bir dit bo'lsa degan bo'lsa-ga bir raqami bilan bo'ladi. Hozir bizda o'zi raqam bo'lgani uchun o'zgarmadi. Keling, misol uchun A katta A'ni belgilasak, alfabetimizni katta harflar bilan belgilanadi. Yo'q bo'lmasam I kichik I ni tanladigan bo'lsak, mana bunday rim raqamini berish mumkin. Keling, buni ham o'zgartiramiz. Katta I bo'lsa, katta rim raqamlarini beradi. Mana shunday ro'yxatimizni tarafini ham o'zgartirishimiz mumkin. Do'stlar, shu o'rinda bitta savol tug'iladi. Ushbu ro'yxatdan biz nima maqsadda foydalanamiz degan savolni berishingiz mumkin. Keling, hozir bitta misol bilan tushuntirib beraman. Buni hozir udalatib tashlaymiz, olib tashlaymiz. Boshlaymiz. Keling, Yulay tagda o'zidan ichidan esa ro'yxatimiz li. Endi esa A tagi bilan link yaratamiz. Mana bunday. Keling, bo'sh sahifa deb yozamiz. Endi esa A tagimizga attribut mazil sifatida href tagidan foydalanib, hozircha hashtag mana bunday bo'sh sahifa deb yozamiz. İkincisi counter D bilan buni o'zgartiramiz. Mana bunday. Keling, misol uchun bo'sh sahifa blog, keyingisi bo'ladi haqida, ya'ni about haqida. Uchinchisi bo'ladi misol uchun video dars yozib qo'yaylik, video kurs. Video kurs mana. Endi ichki CSSdan foydalangan holda style atributini kiritamiz. Style. Endi bunga ozgina stil beramiz. Ya'ni UI turini belgilaymiz, ya'ni list style type. Ya'ni yo'q, kerak emas bizga. Mana buni. Endi nuqta virgul pastidan padding beramiz. Padding 0 piksel. Margin beramiz. 0 piksel. Overflow beramiz. Overflow hidden. Mana bunday nuqta virgul. Endi color background fon rangini beramiz. Background color. Sol uchun keling hashtag 333, yana 333. Mana bunday. Endi keyingisi li tagimizga ishlov beramiz. Keyin endi float left qilamiz bularni. Mana bunday left. Nuqta virgul. Endi keyingisiga o'tadigan bo'lsa agar li linkimizni tanlaymiz mana bunday. Display, display blok beramiz. Padding beramiz. Sol uchun 10 piksel mana bunday. Endi text decoration. Sol uchun yo'q, text decoration kerak emas bizga. Keyin text align beramiz bunga. Center mana bunday. Nuqta virgul, endi color beramiz, rang. Keling, white beramiz ko'rinish uchun. Mana bunday. Endi hoverdan foydalanamiz, ya'ni sichqonchamiz borganda buning rangi o'zgarishini ta'minlaydi. Keling, misol uchun li a 2 nuqta hover mana bunday.
background color rangi. Misol uchun keling red. Yo qo'ymasam bir boshqa rang bo'lishi ham mumkin bu, mana bunday. Mana shu o'rinda color ham kiritsak bo'ladi rangini, ya'ni black bo'lsin. Black. Qora rang. Yo qo'ymasam font family kiritamiz. Uni nimasi ham o'zgaradi, shrifti ham. Mana. Endi agar ko'radigan bo'lsa, agar sichqonchamiz aytadigan bo'lsa, uning rangi, shrifti va tekstimiz rangi o'zgaradi. Ya'ni mana bu. Mana do'stlar, bugungi video darsligimizda sizlar bilan HTMLda ro'yxat tuzishni ko'rib chiqdik. Agar ushbu video darsligingizdan o'zingizga biror narsani olgan bo'lsangiz, ya'ni o'rgangan bo'lsangiz, videoga like bosishni unutmang. Sizlar bilan men Shahzodbek, keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.